Davom etamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda buyuk mutafakkir Mir Alisher Navoiy haykali poyida hurmat chaqiliqlar qilib, xalqimizning buyuk shoiri ustidan ochiqchasiga kulgan, masxara qilgan yigitning videolari tarqaldi. Bu esa o'z navbatda ko'plab bahs-munozaralarga, jamoatchilik e'tiroziga sabab bo'ldi. Mazkur ishni Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahrida istiqomat qiladigan fuqarolar qilgani aniqlandi. Bugun ushbu holat bo'yicha ma'muriy ish ochilib, sudda ko'rib chiqildi. Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlarining sa'y harakati bilan tongda tarqatilgan va ko'plab noroziliklarga sabab bo'lgan. Jamiyatda yurish-turish qoidalarini qo'pol tarzda buzgan fuqaroning harakatlarini aks ettirgan video muallifi va uning qahramoni topildi. Unda Alisher Navoiy haykali poyida bema'ni so'zlar bilan hazilomuz video olgan yigit aks etgan. Ma'lum bo'lishicha, mazkur holatni yigitning o'zi bilib, ataylabdan tarqatgan. Bu yigit 1997 yil 19 fevral kuni tavallud topgan. Navoiy va uning dahosi haqida maktabda, televideniyada, gazetada ijtimoiy tarmoqlarda bilgan, o'rgangan bo'lsa kerak deb o'ylaysan kishi. Ammo uning qilgan bu ishi afsuski buning aksini ko'rsatmoqda. Achinarlisi, biz tilimiz asoschisi g'azal mulkining sultoni deb e'zozlagan shaxsning ustidan bu yigit ommaning oldida ochiqchasiga kuldi. Holat yuzasidan ochilgan ma'muriy ish jinoyat ishlari bo'yicha Kattaqo'rg'on shahar sudida ko'rib chiqildi. Partiya Umarjon Muzattulloğlu, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgar to'g'risida kodeksining 183 moddasi nazarda tutilgan huzursizlik qilganlikda ayrı toplusu ve uçma maddelerinin 15 sütke mamur kanun cezası tayinlansınız. Derhal sözlerden kabul kalmasın. Hal Lazbek Hasanoğlu. Demek ki Özbekistan Respublikası Mamur Jogar Dostay Kodeksinin 183. maddesi nazar tutulgan Fuzan Salih Yanık'ta ayrı toplusu ve şu maddelerinin 15 sütke mamur kanun cezası tayinlansınız. Derhal sözlerden kabul kalmasın. Sudning ajrimiga ko'ra, ijtimoiy tarmoqlar orqali video tarqatib, ajdodlar ruhiga shaxsiga hurmatsizlik qilgan fuqaro hamda uni tasvirga olib, mazkur videorolikka ham mualliflik qilgan yigitga 15 sutkalik ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Qo'shtinoq ichidagi mashg'ulikka intilgan bu yigit va uning sherigi endi qilgan ishini va uning salbiy oqibatini shuncha kun o'ylash imkoniga ega bo'ldi.